5 soatdan keyin yangi yil joningdan. Laqillamang, simichkadan torting qani? Ya akajon, simichka keling qani, keling mana. Mana akajon dabobkasi qo'shandasi yangi yiliga, inasiga, inasini eriga, archa bayramiga. Mana aka. Rahmat. O, lapar rupurchalar-ku. Aka, Qorbobo qancha bo'lyapti? Qorbobo davtra 100 ming. Oho, namuncha qimmat. A boshqa joyga davtra 500 desa birdan beradilar, beraveringlar. Xullas, yangi yilni biz qizlar bilan birgalikda nishonlamoqchimiz. Qorbobo kerak. Yordam bera olmaysizmi? A bo'ldi, bitta zo'r qorbobo raqam bor, bering. Dovdir, namyoqqa ham tushunmaydi. Ayni bir og'iz o'rnini aytmamsizlar, uyga sizni olib ketmoqchimiz deb. Ha, endi o'zi tushunasiz, o'ylabmiz-da. Yaxshi ham to'rttasizlar, 5 ta bo'lsanglar 5 ga 1. Sal yana ham qo'rqib. Yo'q, Instagram biz mana yangi yilni nishonlamamiz. O, mana qarang, tapxonangiz torting, bir niyat piyat qilaylik yangi yilga. Qorbobo, bizada niyat yo'q-ku. A, sizlarda bo'lmasa menda bor. Ha, bunaqa niyatmi? Men bu yil erga tegmoqchiman. Ho, tegib keting. A, men esa o'qishga kirmoqchiman. Gap yo'q, gap yo'q. Kir keting. O'qishga. Qani oldik, ey. O'zi bu yil qanaqa yil? Ot yili. O, sizlarni yillaringiz kelibdi. Uf, yangi yil bu yil qanaqadir zerikarli o'tyapti. Gapirma. Zeriksizlarmi? Judayam. Kayfiyat ko'taray. Qanaqa qilib? Ana 05 topiydi. Qorbobo shekarchi. Qorbobo emas, Haydar bobo de aylanay. Haydar bobo. Zubachkachi. Ko'zimga tiq, ko'zimga shoshmay o'ylay. Ey, qat ketyapsiz? A, hozir kamerani o'nlay qilsam qamalib ketamiz, ichkari chiqaman. Men qorboboman oppoq, peshonam ham yalpoq. Faqat hassam uzunchoq. Ko'proq bering, shunaqa lapar lupurlar. Dada. O'g'lim, shu qilib yurgan ishing to'g'rimi? Yangi yil kuni oilang bag'riga bo'lish o'rniga shu qilib yurgan ishing to'g'rimi, o'g'lim? A? Sandan buni kutmagandim. Nima bilding menga? Yangi yil kuni sevduvcham. Uzr, uzr, ko'rmay qoldim. Uzr, men ham ko'rmay qoldim.